Million millionlar ichida topganim. Ustani injig'i yo'q, ustani injig'i emas, ustani ajali kelib qolibdi bu yerga. Voy, qaranglar, ey, mix. Mixlarni urib qo'ysa ham bo'lar ekan. Voy, qaranglar, ey, mix to'liq kirmasa, sekin sug'urib yuborish shart emas ekan, mana qayirib qo'yilaverar ekan. O, qoyil, mana молодец. Ustaga men 5 ketdim. Bu саморез ni men yog'och urarmikin desam, bu саморез ni mana qilib plastikka ham urib qo'ysa bo'lar ekan. Biz jinniga o'xshab mana joylariga наконечник olib, конечник lab qo'yardik ekan. Men omma qoyilman. Ammo eshitib o'rgandim men mana shu joyda borib, super ustani ajali desa ham bo'laveradi. Nima, burchaklar qaranglar, mana ustiga mindirib mindirib manaqasiga 45 gradus, 90 gradus degan narsalar boru, вообще kerak emas ekan. Mana bagetlarni qaranglar, o'zi chippa chiroylimikin desam, u chiroyli emas ekanda. Baget sug'urib turib, yana bunday boshqacha qilib qatirdi, mana eng chiroyli qilib qo'yib berdi. Juda xunuk qo'yilgan ekanda oldin. Ammo qoyil boru, qoyil. Qoyil, qoyil deb hozir gapni yedirib gapiryapmiz-u. Mana bu qaranglar, mana joylarga shunday саморез larni qatirib, bo'shatib, xohlagan ishini tutganda, mana bu 3 metr bo'ladi mana plastik. Yo, qaranglar, mana stikni nima keragi bor, a? Mayda yana stik. Endi mana ko'rganmisizlar bu? Лайфхак desa bo'ladi buni, bor, лайфхак desa bo'ladi mana. Mana joyga конечно ham shart emas, рейка ham shart emas, mana qaranglar, mana. Fuku fuku deb qoldi. Xullas, mana ish qilib, narsa qilib bitirib chiqib ketay debdi-da, брат boru. Скотч, to'g'risi, men o'zim yopishtirdim. Mana qaranglar. Xullas, qo'liga nima kirsa urilgan mana. Stipler ham urilgan, саморез ham urilgan. Mana bu joyda mana shaltadi, qaranglar. Mana bu клей ham urilgan. Ha. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar deb qo'yadi-yu. Ustani ajali. Fokinshteyn usta. Ideal inson bo'lmaydi degandek, ishda ham ideali bo'lmaydi. Но, lekin bu ishni sal bilmagan odam ham harakat qilish kerakda, sal ishni iloji boricha, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib chiqarish kerak. Yo, man to'g'ri tushunish kerak uni ham, qo'ldan kelgancha qildi uni ham. Qo'ldan kelgancha chichibdi xullas. Mayli. Baho berib turib, like bosib, shunaqa super ustalarga tarqatib yuboringlar. Sog' bo'lasizlar.